1997 yil 234 o'rta maktabni bitirib, Yakkasaroy tumanida joylashgan Respublika iqtisodiyot litseyiga o'qishga kirdim. 1999 yil o'qishni tugatib, 2000 yil Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti chaqirqacha harbiy ta'lim va jismoniy tayyorgarlik fakultetiga o'qishga kirdim. 2005 yil o'zida harbiy xizmatga Farg'ona viloyati chegara qo'shinlari 92-23 harbiy qismiga xizmatga ketdim. 2006 yil harbiy xizmatni tugatib qaytib kelib, Ichki ishlar akademiyasi serjantlar tarkibini tayyorlash oliy kurslariga o'qishga kirdim va 2006 yil bitirib chiqib, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi post patrul xizmati brigadasi 1 batalyon 3 otryad 3 guruh komandiri bo'lib xizmatga keldim. Unvonim kichik serjant edi. Shu lavozimda 2 yil davomida xizmat olib bordim. Rahbariyat lozim topgani sababli meni komandir otryad o'rinbosari lavozimiga qo'yishdi. Bu paytda biz rahbarimiz Bekmurod aka Abdullayev kombatimiz edi. Xizmatimiz og'ir. Kech ketamiz, vohli kelamiz. Xalqimiz, yurtimiz, qarindosh urug'imiz, oilamiz, farzandlarimiz tinchligi uchun xizmat qilamiz. 5:45 da uyg'onaman, odam bilan o'tirib, gaplashib, choy ichib, shunda uydan 6:15 da uydan odam bilan chiqib ketaman birgalikda. Shu 15 da kam yetdida uje ishxonaga kelaman. Bolalarni xizmat qurolini oldiramiz, ustida turamiz. 7:30 da yo'rnoma o'tkazaman, shaxsiy tarkibi berilgan hamma ko'rsatma topshiriqlarni berib, keyin yo'nalishga, xizmat yo'nalishiga chiqazamiz. Xizmat yo'nalishida xodimlarni xizmat olib borayotganini borib, yo'nalishda xufiyoniy, oshkora yoki kun davomida tekshirib boramiz. Fuqaroligiga nisbatan qo'pol bo'lmaslik, ularga yordam ko'rsatish, kerak bo'lsa qariyalar yoki nogironlar ularga yordam ko'rsatib uyiga olib borib qo'yish, muruvvat qilish. Ishimiz juda mashaqqatli, lekin juda qiziqarli. Ko'proq jamoat joyi, ko'cha, parklar, xiyobonlar, odam gavjum joylarda xizmat olib boramiz. Xizmat davomida juda qiziqarli, qo'rqinchli holatlar ko'p bo'lgan. O'zimni olib qarasangiz, 2012 yil tungi tadbirga chiqqanmiz. Kechki soat 12 larda notan fuqaro o'tkir jismli tig'i bilan ko'krak qafasimga tiqib olgan. Shunda o'zim bilan kuchim bilan shu boshqarmamiz ro'parasida Yuzhukovskiy balnitsa shu yerga yetib kelganman. Shunda operatsiya bo'lganman. Men o'zimning xizmatimdan xursandman. Oilamda ota-onam, ayolim va 2 qizim bor. Qizlarim bir-biridan shirin. Uyga kelganimda necha bo'lishdan qat'iy nazar kechasi kelamanmi kutib olishadi. Katta qizim maktabda o'qiydi, 4-sinf sinf Nilufar. Kichkina qizim Firuza. U hali bog'chaga boradi. To'g'ri, farzandlarimizga ko'p vaqt ajrata olmaymiz. Ishdan kech qaytamiz. Lekin uyda bo'lgan paytimiz farzandlarimiz davrasida o'tkazamiz. Bu xizmat davomida ko'p mukofotlanganman. 2020 yil 1 sentyabrda muhtaram prezidentimiz kamtaronlama xizmatimizni inobatga olib, menga shuhrat medali bilan mukofotladilar. Bu menga juda ham katta baxt, ichki ishlar idorasi xodimlari orasida juda ham katta faxr. Undan tashqari ichki ishlar vazirligini 2018 yil qo'l soati va bir qator diplomlar bilan mukofotlanganman. Xizmatga yeng kirayotgan yoshlarga vatanga sadoqat bilan vatanparvarlik ruhida xizmat olib borib, o'z ustida ishlasa, hamma qilingan ishlar baholanib boriladi.